Kamilaka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mana o'tgan safargi suhbatimizdan keyin oradan anchagina vaqt o'tdi va mana shu suhbatni biz Xiyobon kanalida e'lon qilganimizdan so'ng ko'plab muxlislaringiz sizga salomlar yo'llashdi, sharhlar yozib qoldirishdi, iliq fikrlarni bildirishdi. Va mana shu sharhlardan ham ko'rish mumkinki, sizni muxlislaringiz juda ham sog'inganligini va sizdan yangi ijod namunalarini kutishayotganligini ko'rishimiz mumkin-da. Fursatdan foydalanib, mana shu muxlislaringizga nimalar demoqchisiz? Avvalambor assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. 6 oy bo'libdi ko'rishmaganimizga, diydor ko'rishib turganimizga shukr. Shu kunlarga yetkazganiga shukr. Tinch bo'linglar, qimmatlab qo'limizdan kelsa ijod qilib turibmiz, Xudoga shukr. Shunchalik e'tibor qilyapsizlar, rahmat. Sharzimagan san'atimizga katta-katta rahmat. Xudo borlaringizga shukr. Xudoim barakasini bersin muxlislarda. Xudoim sog' bo'linglar. Rahmat shunchalik. Qulluq. Rahmat. Kamilaka, yana bir narsaga alohida e'tibor qaratishni xohlardim. Sizni suhbatlaringiz, qo'shiqlaringizning ostiga izoh yozib, sharhlar yozib qoldirgan muxlislaringizning orasida hozirgi paytda xorijiy mamlakatlarda, chet davlatlarda mehnat qilib yurgan yurtdoshlarimiz ham ko'pchilik ekanda. Shu bugungi fursatdan foydalanib, mana shu olislarda oilam deb, ro'zg'orim deb yurgan muxlislaringizga ham vatandan bir salom yo'llab qo'ysangiz. Ilon safarlari bexatar bo'lsin, ehtiyot qilsin o'zlarini. Alloh panohida bular hammasi Xudo xolasa. Xudoim topganlarga baraka berib, shu kelib chiroy-chiroy to'ylar qilsin, uylar solsin, mashinalar minilsin. Borib xizmatlarda bo'laylik. Omonda bo'linglar, o'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Sog' bo'linglar. Kamilaka, mana hozir to'ylar mavsumi. Bugungi kunda menimcha to'ylar bilan juda ham ko'p band bo'lyapsiz shekilli-ga. Xudoga shukr, Xudoga shukr. Ozmi ko'pmi, Xudoga shukr. Rahmat shu xalqqa, shunchalik arzimagan san'atimizga ham shunchalik mehnat chaqiryapti. Xudoga shukr, Xudoga shukrdan boshqa gap siz yo'q. Rahmat. Hozir aynan yozning issiq kunlarida biz ajoyib bir so'lim maskanda, tabiat qo'ynida turibmiz. Mana shu manzaraning o'zi odamga ilhom beradi, yaxshi-yaxshi qo'shiqlar aytgisi keladi. Shu soylar yonida, tog'lar qo'ynida hozir qaysi qo'shiqni aytgisi kelyapti kamlik? Agar sevgingiz rad etilsa, tog'larga chiqib, sevaman deb hayqirib ko'ring. Ko'ngilga tasqin bo'lib, tog'lardan aks sado qaytadiki, sevaman. Sevgidir, sevgidir insonning olgan nafasi. Sevgisiz bu dunyo inson qafasi. Qushlanar, qushlar aslo ucholmas, qanotlari qayrilsa İnsan asla yaşalmaz. Sevgene de ayrılsa da ayrılsa da. Kamilaka, hozir mana shu soylarni bo'yida mening ismimga yana bir qo'shiq tushdi-da. Shohimardon soylari. Bilasiz ham? Shohimardon soylari solani boqadi ya, solani boqadi. Kokillarim har yona tog'lanib oqadi yana. Tavlanı bakadı. Soy boyu da nazanın kız. Saçını taraydı yana. Saçını taraydı. Saçını tarap her yana ol. Şok şok karaydı yana. Şok şok karaydı. Karamasa bular iken. Karamasa bular iken. Ol şoki barnayı. Ol şoki barnav. Karaşlarda körüp kaldık. Özge çemanoy yana. Özge çemanoy. Şok şok karaşlarını körüp. Dil qiynanadi yana, jon qiynanadi. Ishqing bilan yurak bag'rin lovlov yonadi yana, lovlov yonadi. Men shu qarashlarni tashlab, men shu qarashlarni tashlab ketolmagayman, ketolmagayman. Soylar toshqin ul yuziga o'talmagayman, o'talmagayman. O'talmasam ul yuziga yomon bo'ladi yana, armon bo'ladi. Farg'onalik nomimga ko'p armon bo'ladi yana, armon bo'ladi. Yomon bo'ladi yana, armon bo'ladi. Kamilaka, mana shu bugungi fursatdan foydalanib, ya'ni uchrashib qolganimizdan foydalanib, yana bir ikkita qo'shiqlaringizni yozib olmoqchimiz. Bugun muxlislarga qaysi qo'shiqlarni havola qilmoqchisiz? Qanchadan beri qolib ketgan qo'shig'im bor edi, Nozimjon. Mujganda tomchiday tursang tizilib. Shu qo'shiqni yana eslab arxivdan olib, hozirgi yoshlar bilmaydi-da, eshitishmagan.
Çünkü yangi çakılım, yangi talkında ettik. Şu koşukumuzda da yazmakçımız. Kola verirse, yani bir cüftüge, Anhar boyu dediğin yani yaşlı gidiyor koşumuz vardı. Ya ki Anhar boyu da mayıs günüktür. Şu koşularda argıman kımakçımız, yani az günde bu seyem sabır kutlasınlar. Kudu kola, yangi yangi rejiyatla kırışkaya hareket kılamız. Kudu kola, nasip ise kudu kola. Rahmat, sağ olun. Rahmat kamulike, icadizge olmaktır.